Baraka degan narsa haqiqatda bor narsada, men bunga ko'p amin bo'lganman. Ko'p insonlar bor, juda ham bebaraka insonlar bo'ladi, ularning ichi qalbi to'lib ketgan bo'ladi-da. G'alamislikka, zavis, ana odamlarni ko'ra olmaslikka, har xil o'tursam, birovlarni yaxshi kunlaridan bir o'ziga o'zi og'ir bo'lib ketaverishga, uni barakasi bo'lmaydi unday insonni. Qachonki insonni qalbi toza bo'ladi, ma'lumot Alloh g'oyibidan ham beraveradi, rizqidan baraka bo'laveradi. Xudoga shukrki, farzandlarim, o'zim, hattoki uyimda yurgan Nargiza opamni ham qalbi toza ekanki, Alloh yana har doimgi barakalarga ko'mib tashlayapti. Men bundan xursandman, ishlarim oldinda, Xudoga shukr. Hozir kunda men juda ham qalban sokin insonman, qalban juda ham baxtliman, tinchligim joyida. Xursandchiligim joyida, alhamdulillah. Hech kim bilan bilasizlar, men ishim. Ya'ni men hech kim bilan ishim yo'q deganimda, g'iybat, fisqofasod, hattoki meni orqamdan bo'lsa ham men ishim yo'qki. Men hamma narsada Allohga ko'proq ishonadigan insonman. Allohga ishonganim uchun menga Alloh har doim yaxshisini beradi. Har bir kunimda yaxshisi ham bor, yomoni ham bor. Yomoni menga demoqchimanki, yomoni menga dars bo'ladi. Hamma ham xato qiladi, xom sistemga ham bandamiz, lekin xato deb har qanday narsani ham xatoga aylantirib bo'lmaydi. G'alamislik qilish bir maqsadda, oddiy pul yoki boshqa bir narsani maqsadini ko'zlab bir insonning hayotini o'yinchoq qilish bu hech qanaqasiga xato emas. Bu inson qalbi shunaqaligidan. Hech qachon men bildimki, qonda, qalbda bor narsa, xarakter bu o'zgarmas ekan. Men har doim aytganman-da, ko'p insonlar o'ylaganman, xato qilsalar, demak, o'sha xatodan o'zgaradi. Faqatgina toza qon va qalbi toza bo'lsa o'zgarar ekan. Agarda juda ham botqoqlik bilan shunday vaziyatda o'sganmi yoki bilmayman, ta'rifam bera olmayman. Unday bo'lsa o'zgarish qiyin bo'ladi. Buni men hamma uchun gapiryapman, imminda bir kishiga qaratilmagan va kimgadir emas. Prosta keldi shu gaplar. Eng asosiysi tuhmat qilish. Tuhmatni, men o'ylayman, g'iybat bilan tuhmatni jazosi juda ham bu dunyoda ham qaytsa kerak. Oldimizda farzandlarimiz bor. Bir qiz bo'lsa, bir yigit, o'g'il bola bo'ladi. Ularga shunday tuhmatlar bo'lmaslikdan Xudo asrasin. Har doim inson o'zini aybini qachonki tan olsa, hamma narsa ko'zlar bo'ladi. Men aybimni tan olaman. Meni ishonuvchanligim, soddaligim bor ekan ichimda baribir ham. Men kuchliman desam, ishonuvchanligim bor ekanda men balki men shu paytda nimagaki zo'r bo'lib turgan bo'lsam, o'sha narsa uchun men band bo'lgandirman, o'sha narsa uchun men ishongandirman, bilmayman. Lekin men hayotda meni yonimda turgan insonlarni juda ham yaqin olaman va juda ham kuchli ishonch beraman va juda ham kuchli tortaman. Ketdik. Sog' bo'laylik har doim. Lekin baribir bir narsaga amin bo'ldimda, qanchalik hammaga yaxshilikni o'ylab, o'sha mayli ishonchimiz uchun bo'lsak ham, sodda qalb bo'lsak ham bo'laversak, Alloh baribir asrar ekanda. Ko'p narsada meni Alloh asrab kelayotganini ko'rmanda, ey alhamdulillah deyman. Shuning uchun aysizlar, toza qalbda, Allohga ishongan holatda, hech kimga yomonlik o'ylamagan holatda bo'lsak, rizqimiz keng bo'ladi, rizqimizda baraka bo'ladi va juda ham bizdan tarbiyali farzandlar bo'ladi. Farzandlarni tarbiyasida men o'ylaymanki, ota-onani kattagina muhim roli bor. Agar ota-ona to'g'ri yo'l ko'rsata olsa, men yaxshi ota-ona bo'lsam, to'g'ri yo'l ko'rsata olmagan bo'lsa, farzandlarda juda ko'p yomonliklar kelib chiqishi mumkin, xatoliklar. Aytganimdek, xato bilan xatoni ham farqi bor-da. O'shaning uchun farzandlarimizga e'tiborliroq bo'laylik va mana farzandlarim uchun yashashda davom